Buranın sinisiğe hıyanet kılaman da buyluğumu deyin. Hoy var, hıyanet kıyalım yok. Seni mi ahir yaşımı kılaman da buyluğumu deyin? Boğu buldurup koyman, düşündün mü? O, aldama gel. Bunlar hepsi tuhumat, koy varlarım beni. Kim ayıttı tuhumat deyip, sinirimi uz gözü bile görgen. Yakışılar sonraların. Manyak hadi, yapır. Hoy var. Buldu, foto. Uzlarım, bu nasıl kırlarım, mekin. Dur onu. Koy var. Buranın sinisiyle hıyanet kılışına kabul eder. Bir geçer sakıma gel ben. Ne geçer misin? Bir narsani o'ylab qoldim-da. Nimani? Shu sendan ajralib qolsam. Ah, nima? Dedim. O'ylab gapiryapsizmi? Bu nima deganingiz? Ha, rosti. Bu tomondan otang qarshi, bu tomondan nima rost? Biz umuman boshqa-boshqa odamlarmiz, bilasanmi? Yo'q, men esa bir xilmiz deb o'ylayman. Sevar, bilasan-ku. Otang bizni to'yimizga hech qachon rozilik bermaydi. Shularni o'ylab ko'rishimiz kerak, Sevar. Sen meni tashlab ketmaysanmi? Hiç kaçıyor. Buna kadar mı? Biz bir umur bir gibi olamaz. İşte yapsız mı? Hiç kaçan taşıp gitmeyeyim ben. Lekin bari bir kana kadar güman kalbime her gün tırnı uğradı. Nama gedir senden ayrılıp kalgen diye uzun sıkıl uğraman. Biz bir umur birga bo'lamiz. Tushunyapsizmi meni? Alo. Xo'sh, patentni qo'lingga tutqazishdimi? O'zi sezgan edim. Bunga aloqasi borligini. Men qizingiz taqib qolayotganim yo'q. Meni qizim yosh, qolaversa erka toy qizim. Nima? Nimaga sevgimizni tushunmaysiz? Qizingiz ham
Men ham bir-birimizni juda ham qattiq sevamiz. Sen sevasanmi, yo'qmi, u yaxshi bilmaydi. Sen esa sevgini ro'kash qilib, boylik dardida yuribsan, ha? Menga qara, qizimdan uzoqda yurgan. Keyin meni xafa bo'yurma, tushundingmi? Odamlar nimaga bunchalik kerilisharkin, ha? O'zi ozgina vaqt tuproq ustida yuradigan odamlar bo'lsak, ko'proq ostida yotamiz. Menga qara, aqlli qilma. Menga qarang, shunaqa ekan kerilishi nima keragi bor? Sevara, men tanlagan, men aytgan odamga turib chiqadi, tushundingmi? Men uni otasiman, men aytgan bo'ladi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas, tushundingmi? Qadir ham xuddi barmoq izlariga o'xshab hammada har xil bo'lar ekan-da. Siz qizingizni qadrlashni o'rniga bir buyumdek ko'ryapsiz ekan. Necha yillab chet elda yurdingiz. Hatto mana shu qizingiz uchun vaqtingizni qizg'angansiz. Hadi birjani hisob kitobiga tikilmasdan. Sen meni tushunmayapsan shekilli. Qizingizni ko'ngli bilan ham hisoblashsiz bo'lardi aka. Meni bunaqa gaplar bilan qo'rqita olmaysiz. Qo'lingizdan kelganini qiling. Alo. Assalomu alaykum Jahon aka, yaxshimisiz? Rahmat Mohira. Nima gap? Bugun kelasizmi? Bilasan-ku, bugun navbatchiman. Unda kecha nega kelmadingiz? Kecha bir do'stimning o'rniga ishda qolgandim. Menga qarang. Siz umuman menga e'tibor qilmayapsiz. Agar bugun ham kelmasangiz, men ketaman. Eshityapsizmi? Nimalar deyapsan? Qayerga ketasan? Bo'ldi. Charchadim hammasidan. Alo. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Menimcha biz mana shu joyda xayrlashganimiz yaxshi. Nimalar deyapsiz? Bu deganimki, sen osmondasan, men yerdaman. Tushundingmi? Sen ota-onang bizni tinch yashashimizga qo'ymaydi. Men o'ylab ko'rdim. Sen osmonda, men yerda ekanman. Qo'ying shu gaplarni. Undan ko'ra mana buni qarang. Mana. Qarang. Mana. Mana. Mana qarang, mana bu uyni ko'ryapsizmi? Qarang, qarang. Buni dadam bizga bermoqchilar. To'ydan keyin shu uyda yashaymiz. To'xtang. Mana mana mashinani qarang. Mana. Mana buni qarang. Zo'ra. To'ydan keyin dadam sovg'a qilmoqchilar. Mazza qilib yuramiz, qalay. Buni qanchalar orzu qilganini bilasizmi? Qarang zo'rligini. Sevar. Bo'ldi, hech narsani o'ylamang. Hech narsaga zorqmaymiz. Sevar. Dadajonim bor ekanlar, hech qachon xor bo'lmaymiz. Necha yil yashamoqchisan o'sha dadangni puli bilan? Meni erkaklik g'ururimi hisobga oldingmi sen? Ular kim uchun ishlayaptilar? Biz uchun. Farzandlar uchun. Hammasi. Odamda ozgina bo'lsa ham g'urur bo'lishi kerak. Ertaga bolalarimizni oldida mana bu uy seni oyiniki. Mana bunisini seni oyini dadasi bergan.
Ana şu seni oyunun maşinası da sizlerden abi yürüyemem, maktabke bakışa gidip yaşayamam mı? Senge şu gereği böyle yaptı mı? Ne makalış gereği? Üyü alamaz, maşini alamaz, pul yığamaz, yemeyemiz, içmeyemiz, dobleyemiz şuna kal mı? Bari imkaniyata faydalanmasın gereği mi? Sen beni koçada yürüyüşümü öyle yapsan mı? Ha? Ben erkeğe bulup koçada yürüyüşümü öyle yapsan mı? Yok ki fakat sen bile maza kılıp dadan yönbergen üylenin içinde yaşayışını öyle yapsan mı? Yok. Buna kasık etmeydi. Adam da az yine bulsayam. Gurur buluş gerek, kalp buluş gerek, yürek buluş gerek. Ben sen bile uzun hakla gendiği hem işlerimi, uzun hayatımı rejeleştirip yaşayalma yapmam. Doğrusunu etsem, hamması canım yeteydi. Hamması canım yeteydi. Sever, koy bana şu yerde hayırlaşırlık iltimas senden. Hamas xon hayal geblanı kayırdın tabi hepsiz. Bunu hamasi pulga borib taqiladi. Sizi bo'lsa tanogiz kelmaydi. Otangni gapni eslatyapsan. Oddigini insonlarning ichida yashab o'rgangan ekanman. Men juda ham qiynalyapman. Unuting bu narsani. Bo'ldi, siz o'zgarasiz. Endi umuman boshqa odam bo'lasiz. Xo'p. Mana shuncha imkoniyatim bo'lib turib, endi boshqa kvartira umrim o'tkazvaraymi? Uy olamiz, mashina olamiz. Kutub yashaymi? Xo'p, bo'ldi. Sevgi nima sizningcha? Mana, men sizni yaxshi ko'raman. Menga yoqasiz. Siz ham meni yaxshi ko'rasiz. Yana nima bo'lishi mumkin? Nima ekan sevgi sizningcha? Aytingchi. Nima sevgi nimaligini umuman bilmaysan. Sevgi bu bir-biriga hatto xayolda ham xiyonat qilmaslik. Uning kamchiliklarini hislat deb bilish. Sevgi bu mitti yurakni katta bir onami bo'lish. Sevgi bu kelajakda birga bo'la olmaslikni 99% bo'lsa-yu 1% umid bilan qo'llarini mahkam tutish. Sevgi bu avvalambor unga islomni eslatib turish. Sevgi bu orada 10,000 chaqirim masofa bo'lsa ham qalban yaqinlik bo'lib turish. Sevgi bu birgalikda jannatga kirish uchun oyoq ostiga jannatni solib berish. Sevgi bu bir baxtning ikki bo'lagi bo'lish. Sevgi bu doim uning duolarida bo'lish. Sevgi bu uni hech qanaqa sabablarsiz yaxshi ko'rish, e'zozlash. Sevgi bu u yoningda bo'lmasa ham uning mehrini, uning yuragini, taftini his qilish. Tushunyapsanmi? Tushunyapsanmi, Sevar? Sevgi bu uni hammadan asrab avaylash. Bilasanmi? Sevgi nima? Ehtiyot bo'lgin emas. Seni o'zim ehtiyot qilaman deyish. Sevgi bu uzoq sog'ingan insonni ko'rish. Soniyalar yaqinlashgani sayin yuraging tez-tez urib hayajonlanishing. Sevgi bu nafaqat jism yaqinligi, balki orzu istaklarni o'xshashligi-yu qalblarni bir butunligidir. Sevar, sevgi bu bir necha marta qo'l ushlashish emas. Aksincha ularni butun umr qo'yib yubormaslik. Mana shu narsalar haqiqiy sevgi, Sevar. Eh, afsuski sen shularni tushunganingda men seni o'zgarasan deb o'ylagandim. Eshikdami birinchi uchrashganimiz? Birinchi tanishgan kunlarimiz. Hammasini gaplashib olganmiz sen bilan. Sen hammasiga rozi bo'lgansan. Necha yil kerak bo'lsa kutaman degansan.
Oradan iki ay vaxt otmasdan menga otangni gaplarini gapiryapsan. Sözma söz takrorlayapsan. Çünkü seni sabrin yetmeydi. Seni umuman sabrin yetmeydi. Bu kıyın. Her günü 100 dolar, 200 dolar pul işletip organip koyansan. Her günü mayda çüyde pullarını yığıp uyunge bitti. Televizör alıp uyunge bitti stul alıp eskirgen telefonini borup tuzattırıp işletişini sen tasavvuram kılamıysan. Şundin mi? Nima qildim axir? Bizga yaxshi bo'lsin dedim. Yaxshi yashirli dedim xolos-ku. Orzu havasi nimasi yomon? Boyligi ham nuqsonmi? Menga tavba qildim. Agar bilsang. Men nimani xohlayman? Odam bu hayotga kelib erkak bo'lib tug'ildimi? Erkek bo'lib o'lish kerak, tushundingmi? To'g'ri. Men ota-onasiz o'sgan, ko'chani tarbiyasini olgan, g'avoy tabiat odamdirman. Senlarning puling, mol-dunyoing men uchun hech narsa emas. Agar xohlasang shu. Senga bitta shartim bor. Yoki otangdan butkul voz kechasan. Yoki shu yerda xayrlashamiz. Başka yolu yok. Hop. Hayır. Humayun aka. Sıkılıp gidiyorum. Nima qilay? Men ham charchadim. To'yib ketdim. O'z onam yo'qotganim yetadi. Siz ham yo'qotsam chidolmayman. İki ota arasında kop gittim ku. Ahir kandı ekleyip odamdan vazgeçemem. Beni akıladılar ku. Otam gebirnimi diyemeyim ben. Siz beni oturuşun deyiz. Nima kızım akını, nima kılıyı, nima kılıyı. Kelardingiz? Keldik. Uyingizdan ilon chiqqanmi? 4 kundan beri qoringizni ko'rsatmaysiz. Menga qaramoq yura. O'zi ishdan charchab keldim. Ishxonada operatsiya ko'p. Ish mamunda, boshimni oshib yotibdi. Bemorlarning keti uzilmaydi. Uyga charchab kelsam, shirin so'z eshitish o'rniga, sen gapirayotgan gapingni qara.
Siz faqat bemorlarim, bemorlarim deysiz. Oila, ro'zg'or haqida kim o'ylaydi? Ro'zg'or? Muzlatgichni ochib qaraginchi, kimdan kamchiliging bor ekan? Ro'zg'or desa faqat muzlatgich tushunasizmi? Otalik burchi, erkaklik burchi. Kim o'ylaydi? Hey, ko'p gapirma. Sen ayollik vazifasini bajarib qo'ygin. Oldimga bir kosa ovqat qo'yish o'rniga, choy qo'yish o'rniga kelganimda zahringni sochasan. Choyingizni o'zingiz tayyorlab oling. Hey, sen. Sayt aka, men umuman tushunmayapman. Akaxon, ketma-ket qo'ng'iroq qilyaptilar menga. Biz bilan bizni munosabatlarimizga aralashmasa bo'lardi. Bu mening shaxsiy munosabatlarim, shaxsiy ishim aka. Shuni akaxonni o'ziga bir og'iz tushuntirib qo'ymasak bo'lmaydi aka. Odam to'yib ketdi. Ha, yo'q. Akaxonning qizi bilan munosabatlaringizdan xabarim yo'q ekan. Lekin menimcha akaxon qizini senga bermasa kerak. Akaxon bilan ancha yaqinmiz, bilasan. O'rtamizdan oldi-berdi o'tgan, bir-birimizga yaxshiligimiz tekkan. Lekin, ukajon, uni qizidan voz kechganing ma'qul. Qana qilib aka? Qana qilib voz kechaman? Necha yil bo'ldi, u ham mendan voz kechmaydi. Siz iloji boricha akaxonga tushuntiring. Men haqimda ayting bir og'iz. Menimcha, unga qanaqadir noto'g'ri ma'lumot yetib borgan. Akaxon qizini boshqa kishiga berish rejalashtirgan menimcha. U seni o'ziga munosib ko'rmayapti. Hayoting sen uchun muhim. Kelajakka porloq yigitsan. Ancha-muncha katta ishlar qilyapsan. Shuning uchun ham uning qizidan voz kechib o'zining hayotingni qurganing yaxshi. Aka, gapirish oson. Lekin qanday qilib? Men qana qilib? O'ylovurib charchab ketdi odam. Akajon, men o'qishga ketdim. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Bugun darslarim ko'proq bo'ladi, shuning uchun ozgina kechga qolaman. Yaxshi borib kelgin, biror narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasan. Xo'p, bo'ladi. Akajon, sizni ham vaqtingiz oldim. Sizdan iltimos, akaxonni o'zi bilan bir og'iz ko'rishib, men haqimda gaplashib oling. Mayli, Umid ukajon, men sen uchun harakat qilib ko'raman. Bir ilojini topib, aniq gaplashaman. Sayt aka, men ketdim bo'lmasam. Sizni ham bezovta qildim. Mayli uka. Lola, men akangiz bilan gaplashib olishim kerak. Tinchlikmi? Hammasi yaxshimi? Tahlil natijalaringiz haqida gaplashib olishimiz kerak. Nima? Men kasal ekanmanmi? Yuragingizda zo'riqish bor. Nima? Zo'riqish? Nima, endi o'lamanmi? Yo'q, ay. O'lib qolamanmi? Nimalar deyapsiz? Shunchalik yomon chiqdimi? O'zingizni bosing. Akam endi yolg'iz qoladilarmi? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qani, o'zingizni bosing. Bo'ldi, yig'lamang. Battar yuragingizni kasal qilib qo'yasiz bunaqada. Bo'ldi, yig'lamang, menga qarang. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Yuragi kasal degani har bir odam o'ladi degani emas-u. Shunchaki biz aytgan tavsiyalarga rioya qilib, mana bu dorilarni qabul qilishingiz kerak va akangiz chaqirishimdan maqsad bu dorilarning ichida qimmat dorilar bor. Shunga gaplashib olish uchun chaqirtirgandim. Tushundingizmi? Hammasi yaxshi, rostdan. O'zingizni bosing. Siz xotirjam bo'lsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Kayfiyatingizni ko'taring, yaxshi yuring. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Akangiz uchrashib ketsinlar. Xo'p. Thank you.
Alo. Ha, ismin Ümit mi de? Ha. Bir haftadan kim var mı? Ben Sevaran dadası mı? Borganımdan kim? Seni soyayın diyen kızım da aldı kürmeyi düşünürle mi? Ne mi beni korkutmakçı mısınız? Benim kızım bilen seni ortayında Osman bilen yerçe fark var. Bunu özüne bir yakışı bırasan. Lekin tanıdığın kelime yap şekil ha. Eğer gözünü parda kopla, hakikatini görmüyorken bu sen, onu da ahmağa gelsin. Benim ahmağlarla takatım yok. Eğer hakikatini bilip durup, boylik dertli kızımla üylenmekçi bu sen, onu da fırıpkarsın. Benim fırıpkarlarla takatım yok. Menga qarang. Ko'pam katta ketavermang. Londonda bo'lasizmi, Berlinda bo'lasizmi, menga farqi yo'q. Siz ham men nafas olayotgan havodan nafas olyapsiz. Shunaqa ekan qo'rqadigan joyim yo'q. Agar qizingiz meni sevmasa, majburlab ham menga bera olmaysiz. Agar sevsam, mendan ham hech qachon ayira olmaysiz. Og'zingga qarab gapir. Shundaymi? Siz ham biznesmen niqobida bir kun yurarsiz, ikki kun yurarsiz. Bu dünyada hamma narsaning boshi va oxiri bor. Bular kim deb o'ylaydi o'zini? Nima gap, tinchlikmi? Pulni uzatib yubor. Nimaga zarda qilasan? Hech narsa bo'lmaganday ustimdan kulyapsiz-a? Bu nima deganing? Bildim nega ishdan kelgisi kelmasligini. Ishxonangizda har xil qizlar bilan ko'ningizga kelgan ish qilib yurasiz. Nima deyapsan? Qanaqa qizlar? Anu seriallarni ko'rib, har xil bemaza filmlarni ko'rib, xayoling ketib qolgan shekilli. Qanaqa serial? Qanaqa kino? Men o'z ko'zim bilan ko'rdim, deyapman. Nimalar deyapsan? Shunchalik hazar qilamanki. Yoningizda bir daqiqa ham qolgim kelmayapti. Ey, men hazilga burganim sari, indamaganim sari o'zingdan ketyapsanmi sen? O'ylab gapiryapsanmi? Nima deganing bu? Bir daqiqa ham qolish xohlamayman sizni yoningizda. Hazar qilaman sizdan. Shunaqami? Bo'lmasa, katta ko'cha, tushundingmi? Yo'qol. Nega ertalabdan chaqirdingiz, tinchlikmi? Bergan va'dangni bajaradigan vaqting keldi. Sevar. Kel, qochib ketaylik. Uzoqlarga ketaylik. Keyinchi? Keyin. Keyin turmush quramiz. Baxtli bo'lamiz. Sevar, men seni albatta baxtli qilaman. Men uydan chiqib ketdim. Uyga qamab qo'ydim. Alisherga turmushga bermoqchi edilar. Sizga ikki dunyoda bermayman deb aytdilar. Voy iflosi. Og'zingizga qarab gapiring. U kishi meni dadam bo'ladilar. O'sha otangni menga qilmagan yomonligi qoldimi? Ko'ngliga kelgan yomonlik qilsa ham. Indamay yuray, shunaqami? Men aybim faqat seni sevganim xolos. U kishini to'rish. Bu yerda aybdor emas. Chora qidirish kerak. Chora qidirish kerak. Chora, chora. Buni chorasi bitta. Voz kechish kerak. Jinursan hammasini tashlab ketish kerak. Men ham shuni o'ylagandim.
Lekin fikrim o'zgardi. Axir otamni norozi qilib, nimaga erishaman? Baxtgami? Yoki baxtsizlikkami? Otam norozi bo'lsalar, men hech qachon baxtli bo'la olmayman. Ey. Sen o'zi nimalar deyapsan? Nima, sen men bilan yashasang, birinchi bo'lmay qoladimi? Nima, men seni boqolmayman? Shunaqa demoqchimisan? To'g'ri aytishgan ekan. Olmani tagiga olma tushadi. Sen ham otang bilan bir xil fikrlayapsan. Men unaqa demoqchi emasdim. Shunchaki avval rozilik olib, keyin turmush quraylik demoqchiman. O'sha maras otang nima rozilik berarkanmi? Bo'ldi qiling, hadib haqorat qilavermang. Kim bo'psizki hadib haqorat qilasiz otamni? Ha, bu gaplar menga baronni eslatyapti. Bas qiling, sizni deb uydan ketayotganimga afsuslantiryapsiz. Agar afsuslanayotgan bo'lsang, qayta borgin, tushundingmi? Faqat bilib qo'y, yana afsuslanib menga qaytsang, oyog'imni tagiga tiz cho'ksang ham kechirmayman. Dadamga men emas, siz ko'proq o'xshaysiz. Ikkingiz ham o'zingizga bino qo'yganlardansiz. Men hech qachon oldingizda tiz cho'kib o'tirmayman. Bilib qo'y. Xayr. Baxtli bo'ling. Jonimga tegdilaring otang ham sen ham, boru. Bor, ketsang ketavergin. Ha, shu yergacha ekanda sevgingiz. Ha, shu yergacha. G'ururim yer qilib, sevgimni ko'klarga ko'tara olmayman. Lola, nima bo'ldi senga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga yig'layapsan dedim. Aka, o'tib ketadi hozir. Men seni oldin bunday yig'laganingni ko'rmaganman. Bekordan bekor yig'lamayapsan. To'g'risini aytasanmi? Yoki kuyoviz to'yni to'xtatmoqchi. Nima? Men kasal ekanman. Kim seni kasal dedi? Ularga shunaqa ma'lumot yetkazishibdi men haqimda. Men vrachlar bilan gaplashdim. Shunchaki seni yuraging toliqqan. 2-3 oy uxlamasdan dars qilganing sababli yuraging og'rigan. 2 hafta davolansang o'tib ketadi. Bilaman aka, men ham yaxshiman. Vrach bilan o'zim ham gaplashdim. Ularga kimdir shunaqa noto'g'ri ma'lumot yetkazgan. Bo'lmasa, sen unga indama. Men o'zim ota-onasi bilan gaplashib qo'yaman. Yo'q aka, qo'ying, foydasi yo'q. Menga oyisini o'zlari ham qo'ng'iroq qildilar. Menga sendagi kasalvand kelin kerak emas deb aytdilar. Shuncha orzu havas qilib, shunaqa kasalvand qizni kelin qilamanmi deb aytdilar. Hali gap shungacha yetib keldi degin. Zilolam, sen meni gaplarimni eshitgin. Ota-onamiz bu dunyoni tark etayotganda menga shunday deganlar. O'g'lim, singlingni ko'zlaridan hech qachon yosh oqmasin. U senga omonat deganlar. Shuning uchun seni ko'zlaringdan yosh oqsa men hech qachon chidolmayman. Tushundingmi? Bundan keyin qandaydir bir nomardni deb hech qachon yig'lamagan. Yoningda men borman.
Sen için hemen narsaga tayyorman ve hemen narsani qilaman. Fakat sen yig'lama. Aka, siz xavotir olmang. O'zi bor yo'g'i 20 kun uchrashdik. O'rganib ham qolganim yo'q. Tushunarli. Ertaga borib telefon raqamingni almashtirgin. Lola. Sen bu dunyoda hammadan baxtli bo'lishga arziysan. Tushunding-a? Bundan keyin qaytib yig'laganingni ko'rmay. Meni singlimni ko'zlarida hech qachon yosh oqmasligi kerak. Bundan keyin mendan nimadir yashirganingni sezmay. Aka, rahmat sizga. Meni to'g'ri tushunganingiz uchun. Meni shunchalik o'ylayotganingiz uchun. Sendan boshqa kimim bor? Nimaga unaqa deysan? Hali hayot oldinda, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushunding-a? Qaytib yig'laganingni ko'rmay. Seni ko'z yoshingga arzimaydigan bir nomard uchun qaytib siqilganingni ko'rmay. Senga ishondim. Rahmat akajon. Boringizga shukr. Bir og'iz so'z bilan dilni etib qon, qalbni yaralamoq juda ham oson. Dil og'rig'i yomon, jon og'rig'idan ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Hech kimning diliga ozor bermagil, doim har yurakka topib yasha yo'l. Tig'dan o'tkirroqdir bu besuyak til, ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Inson bir-birini so'z bilan bilar. Bir tuhmat so'z bilan do'st dushman bo'lar. Bir g'ibat so'z bilan kim noming bulg'ar. Ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Do'stlarim, yechilgay har bir muammo, davosiz dardlarga topilgay davo, ammo noo'rin gap aytmangiz, xato. Ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Ye, Mohira. Nima qilib tursan bu yerda? Kelishingni qo'ng'iroq qilib aytsang bo'lardi-ku. Aka, kuyovingiz bilan urushib qoldik. Shunaqa degin. Kuyovingiz bizni umuman unutib yuborganlar. Xo'sh, men nima deb o'ylashim mumkin? Ularga ish bo'lsa bo'ldi. Bir haftadan beri uyga kelmaydilar. Erkak kishilar doktor bo'lsalar, men qanday tushunishim mumkin? Doktorlikni nima aloqasi bor? Qiziqmasan, isboting bo'lmasa, quruq gumon tuhmatni o'zi bo'ladi. Tushundingmi? Qani yur, ichkariga kir. Bolalarni bog'chadan olishim kerak. Yur bo'lmasa, tashab qo'yaman qaytishda uyga. Aka, uyga bormayman. Agar meni ularga keragim bo'lsa, o'zlari menga qo'ng'iroq qilsinlar. Yo'q joydan bir nimalarni o'ylab topasan-da. Yur bo'lmasa, bolalaringni bog'chadan olaylik. Keyin kechroq o'zim javlon bilan gaplashaman. Xo'p. Thank you.
Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ming bor uzr, bezovta qildik. Xo'sh, nima xizmat? Men Saidman. Saidjon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, akajon, rahmat. Boringizga shukr. Nima gaplar, Saidjon? Akaxon, siz bilan bir jiddiy masalada gaplashmoqchi edim. Bo'ldi, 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 Saidjon. Siz aytasiz, yo'q deymizmi? Sizga albatta vaqt ajratamiz. Rahmat aka, hurmatingiz uchun. Qachon vaqtingiz bor, akaxon? Mana hozir bo'shmizda siz uchun. Bo'ldi, bo'ldi, akaxon, 20 daqiqada yetib borsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol kelavering. Men sizni kutaman, kelavering. Bo'ldi, akaxon, hozir boraman. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Uzr, bezovta qildim. Sayt akam uydamilar? Yo'q, sayt akam chiqib ketuvdilar. Hozir 5 daqiqada kelib qoladilar. Bo'lmasa men pastda bo'lib turaman. Yo'q, Umid aka kelsa, uyda o'tirib tursin deb aytib ketdilar. Ha, shunaqami? Ha, keling. Xo'p, xo'p. Xijolat bo'lmang, bemalol o'tiravering. Men hozir. Rahmat. Yaxshi kelvaldingizmi? Mana. Ovora bo'psiz, shart emasdi. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Sevara kursdoshim bilan munosabatingiz to'xtabdi deb eshitdim. Ha, afsuski shunaqa bo'lib qoldi. Shoshmang. Siz Sevarani qayerdan taniysiz? Sevara bilan bitta universitetda o'qiymiz-ku. Ha, yaxshi. Sizlar haqingizda butun universitet bilardi. O'zi ham ko'p borardim-da. Qo'yurasiz. O'zi Sevara umuman boshqa. Siz umuman boshqa insonsiz. Uni dunyo qarashi siznikidan ancha farq qiladi. Endi balki meni bilmaganingiz uchun shunaqa deyotgandirsiz. Sevarani bilaman. Siz haqingizda butun universitet gapirib yuradi. Ha, endi taqdir qilmagan ekan. Qo'yavering, nima deysiz? Qarang. Siz Sevara bilan bitta guruhda o'qisiz, sizga iltimosim bor edi. Xo'p, mayli. Sevaraga berib yuborishim kerak bo'lgan bitta narsam bor edi. Shuni siz orqali yetkazsam bo'ladimi? Xo'p, mayli. Maylimi, telefon raqamingizni yozib olsam? Ha, albatta. Rahmat. Qana qilib yetkazaman deb qiynalib yurgandim. Bexijolat. Rahmat. Unda siz o'tirib turing. Voy, ana akam ham kelib qoldilar. Hozir. Aka, yaxshi keldingizmi? Ha, xudoga shukr. Yaxshi o'tiribsanmi? Umid aka hozirgina kelgandilar. Shunaqami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan, Umidjon, yaxshi keldingmi? Rahmat. Kutib qolmadingmi? Yo, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, xudoga shukr. Men hozir akaxonni oldidan kelyapman. Ishlar yaxshi emas, Umidjon. Kimdir sen haqingda unga noto'g'ri ma'lumot yetkazgan. Menimcha qizi bilan munosabatlaringni to'xtatganing ma'qul. Aka. Men u qiz bilan munosabatlarim tugagan. Ha, buni yaxshi qipsan. Lekin u sen aytgandek munosabatlarni uzishga harakat qilyapti. Lekin u seni do'konlarga, firmalarga borishingni taqiqlab qo'ydi. O'zidan yiroq qilmoqchi. Ko'zimga ikkinchi ko'rinmasin dedi. Meni yaxshi tanishlarim bor. Akaxondan ham yaxshi tanishlarim bor. Gaplashib ko'raman. Sen bu yoqni o'ylama. Sizga ham vaqtingiz olmang. Sizga ham rahmat. Shunchalik o'rtaga tushib meni bir og'zim gapimi ikkita qilmaganingiz uchun. Siz mendan xavotir olmang. O'zim bir yo'limni topib ketarman. Yaxshi bo'lib ketar. Nima deysiz?
Lekin bu yerde benim hatayım yok. Yigitler o'zlari boshidan o'yinni buzishdi. Akaxonni qizlari bilan munosabatimizga aralashish kerak emas edi. Bo'lmasa men boray. Mayli, yaxshi o'tiring. Mayli, Umid. Yaxshilikda ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi, rahmat. Bolani uxlab qolishdimi? Ha, uxlashdi. Shunaqa yig'lab o'tirar ekansan, nima qilarding kelib? Aka, axir. Nima axir? Nima deyishim kerak? Eringa borib nima uchun ishlayapsan demayman-ku. Poliklinikada oddiy doktor emas. Kardiolog, jarroh. Shuni tushunishing kerak. Oila boqish uchun, pul topish uchun ishlash oson emas hozir. Hozir hamma narsa pul bilan o'lchanyapti. Sen uyda o'tirib, janjal qilib, gap topishni bilasan xolos. Menga uni pul emas, e'tibor kerak. Men faqat bolalarga enagaman xolos. Boshqa hech kimman. Kelsa tortmadagi pulga kiyim muzlatgichga qaraydi. Ikkalasi to'la bo'lsa bo'ldi. Demak, hammasi joyida. Meni bor yo'qligim qiziqtirmaydi ham. Menga qara. Yig'isig'i qilavermagin. Men Javlon bilan o'zim gaplashaman. Ozgina oilani saqlab qolish haqida o'ylasang bo'lardi. Ikki kunda bir yig'lab kelaversang mana bunaqa, erta bir kun ko'ngli sovib ketib, umuman kelmagin desa nima qilasan? Men ham o'rtaga tusha olmayman. Ko'p ham bunaqa qilavermagin, tushundingmi? Bo'pti, men dam olishim kerak. Yaxshi dam ol. Alo. Alo. Yaxshimisiz, Javlon? Assalomu alaykum, Umid aka. Tuzingmisiz? Va alaykum assalom. Ishdamidingiz? Ha, ha, ishdaman. Oldingizga o'tmoqchi edim. Xo'p, xo'p, bemalol, kelavering. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz. Qani marhamat. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Siz faqat mana shu yerdan topish kerak deyishdi. Kelavordik oldingizga. Ha, endi aka, bilasizu, xalq xizmatidagi inson bo'lsak, ishlar sal ko'payib ketdi har doimgidan. Bu ishlarning oxiri bormikan? Endi kasbimiz shunaqa, bilasiz-u. Men kasbingiz mas'uliyatini ham, siz mehnatingizni ham yaxshi tushunaman. Lekin oilani ham unutib qo'yish yaxshi emas. Mohira biznikida. Oilangizga shunchalik e'tiborsizligingizdan, hatto Mohirani qayerdaligini ham bilmayapsiz. Bu yaxshi emas. Sizlarga yarashmaydi. Xotiningiz bilan gaplashing-da, uydan olib keting. Imkon qadar oilangizga ham vaqt ajrating, xo'pmi? Sizga o'rgatish yoki oilangizga aralashish niyatim yo'q. Lekin oila bu hamma narsadan ustun. Ota bo'lish professor bo'lishdan ham yuqori tursa kerak.
Shunday mi? Xo'p. Akasi xavotir olmang. Hammasini o'zim hal qilaman. Shunchaki oxirgi kunlarda ishlar ancha ko'payib ketdi. Agar imkon qilsa bugunoq, hoziroq borib olib kelaman. Yo'q, yaxshi, ertaga borasiz. Buguncha mehmonga keldi deb hisoblayveramiz. Uzr, sizlarni ham bezovta qilib qo'ydim. Endi aka, ish bilan bo'lib, bemorlarga qarayman deb sal oilaga befarqroq bo'lib qopman. Mayli, men bora qolay. Ishda qoldirmang. Mayli. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Chaqirtirgan ekansiz. Seni chaqirishimdan maqsad, bir haftadan beri seni ishlaringni hal qilib yuribman. Natija bor. Zo'rku aka. Bundan buyog'iga ishing yurishib ketadi. Avvalgi ishingdan ancha yaxshi. Rahmat aka, boringizga shukr. Nima muammo bo'lsa, menga aytasan. Xo'p. Men aloqadaman. Boringizga shukr. Rahmat aka, boringizga shukr. Bizga xizmatlar bo'lsa ayting. Bo'ldi, ertani o'zida borib uchrashaman. Mayli. Mayli aka, yaxshi qoling. Xo'p. Kiring. Mumkin aka? Umidjon keling. Marhamat, o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni oldingizga jo'natishdi. Ishga kirish uchun ariza yozgandim. Xabarim bor. Shaxsan o'zim siz bilan gaplashmoqchi edim. Rahmat aka, e'tibor berib vaqt ajratganingiz uchun. O'zingiz va mehnat faoliyatingiz yaxshi. Hatto havas qilsa arziydi. Lekin avvalgi ishxonangizdan aksiyani berishdan bosh tortishdi. Sababini balkim siz aytarsiz? Sababi men ishlagan firma bir qo'shma korxonaga tegishli. U yerda xo'jayinning qizi bilan aloqalarimiz dadasiga yoqmadi. Pattamni qo'limga tutqazib yuborishdi. Biroz qo'pol ishlar ekan. Qo'pol bo'lsam ham soxta emasman aka. O'zim oqlash uchun bir dunyo bahona to'qigim kelmayapti. Bunga toqatim yo'q. Meni ham yolg'on eshitishga toqatim yo'q. Rostini aytganingiz uchun hurmat qildim. Umidjon, bugundan e'tiboran sotuv bo'limida rahbar lavozimida ishlaysiz. Ochig'i, buni kutmagandim aka. Men eplay olarmikanman? Meni qarorim muhokama qilinmaydi. Unda hozirdan ishga kirisha qolay. Bizga ruxsat bo'lmasa. Hop, ruxsat. Ishingizga borishingiz mumkin. Rahmat. Ko'ngil ko'chasida nima g'avg'olar? Didor kechasida nima g'avg'olar? Visol rishtasida nima g'avg'olar? G'avg'olarda qoldi bu boshim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana. Ketsangiz, yuragim yarmi yo'q oydir. Ko'zlarim quriydi. Suvi yo'q soydir. Piyolada hech kim ichmagan choydir. Sizsiz xazon bo'lgay, gultojim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana. Meni yo'lim axir sizga yo'lmasmi? Adashsak bizlarni xudo urmasmi? Manzil tomon birga borsak bo'lmasmi? Yuzimni yumoqda ko'z yoshim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana.
osmonlar bizlarga suyanib qolsin. G'iybatchilar erta uyalib qolsin. Sevishganlar baxti kuylanib qolsin. Zulmatda nur bo'ling, quyoshim mana. Yo'limni bog'lamang. Yo'ldoshim mana. Ko'ngil ko'chasida nima g'avg'olar? Didor kechasida nima g'avg'olar? Visol rishtasida nima g'avg'olar? G'avg'olarda qoldi bu boshim mana. Yo'limni bog'lamang. Yo'ldoshim mana. Boshqalardan ortiq menga vaqt topdingiz-da. Va alaykum assalom. Voy, ha. Assalomu alaykum Javlon Usmonovich. Nima kerak? Choymi, qahvami? Balki yelkangiz o'qilib qo'yarmana? Mohira keragi yo'q, bas qiling. Nimani keragi yo'q? Choyimi? Ha, issiq kunda ta'sir qilmay ketadi-da. Xatoga yo'l qo'yib, uni to'g'rilamaslik bu xato qilish demakdir. Uyga qayt. O'zi sizdan faqat shunaqa donishmand gaplar chiqadi. Bu Konfutsiyning gapi. Men hech qanaqa Konfutsiyning gapini bilmayman. Menga anig'ini ayting. Har kuni ertalab soat 7 da ishga ketib, kechqurun soat 6 da uyga qaytaman deb va'da bersangiz, boraman. Gapiring, nimaga jimsiz? Tovba. Bilgandim o'zi kimlagadir ilakishib qolganingizni. Meni jim turishim seni gapin to'g'riligidan emas. Shunchaki senga tushuntirish befoyda. Xullas Mohira, biz endi yosh kelinki emasmiz. Ha deb arazlashib yurursak yarashmaydi. Sen ham arazlashni bas qilganda uyga qaytgin. Ko'cha-ko'yda ko'rishib yurmaymiz-u? Ha deb. Siz menga va'da bering. Nima deb va'da beraman? Vaqtli uyga qaytaman deb. Endi bu mening ishim, to'g'ri tushungin. Men bemorlarga javobgarman. Insonning hayoti bilan o'ynashib bo'lmaydi-ku. Bajara olmasligimni bilib turib men va'da bera olmayman. Sen menga aql o'rgatguncha, akangga aql o'rgatgin. O'zi oila veselarga nimadir bo'lganmi bilmayman. Sen arazlab yurasan, akang qizlarning orqasidan yurgan. U meni akam. Endi men o'rtaylarda xotinlik qilmayman-ku, to'g'rimi? Xullas, akang ham, sen ham o'sha hayotimga aralashib yurib,
Qo'chqondan chiqib ketdilaring. Xullas, men uyda bo'lmasam qayerdan topishni bilasan. İşte bo'laman. Sayt aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Zo'r. Chaqirtirgan ekansiz. Umid, ko'z tegmasin ishlaring yaxshi. Sen uchun juda ham xursandman. Mana hammasi o'tib ketdi. Men senga aytdim-ku, oyning 15-i yorug', 15-i qorong'u deb. Sen uchun juda ham xursandman, ukam. Sen bunga arziysan. Seni yonimga hozir chaqirishimdan maqsad boshqa masala. Sen bilasan, men va singlim ota-onasiz katta bo'lganmiz. Bilaman. Bir-birimizga suyanib. Sen ham ota-onasiz katta bo'lgansan. Shunchalik bir-birimizga suyanib hayotni hamma sinovlardan o'tdik. Yaxshi kunlar ham mana keldi boshimizga. Bilasan, singlimni bir balani deb to'yib buzilib ketdi. Singlimni baxtli qila olasanmi? Aka, bilasiz, 3 yil umrim umuman meni mehr muhabbatimga arzimaydigan bir qizni deb o'tdi. Uning orqasidan boshimga qancha tashvish keldi. Bundan buyog'iga shu o'zimga taqdir qilgan insonimni topganimdan juda ham xursandman. Shu insonga butun umrimni berishga tayyorman aka. Siz xavotir olmang. Singlingizni hech qachon ko'zlaridan yosh oqizmayman. Bundan buyog'iga singlimni baxtli qilishingga, ishlaringni rivojlanishiga, o'zingni qo'lga olishingga ishonaman. Rahmat aka, ishonchingizni oqlayman aka. Sog' bo'ling. Yaxshi. Armonlarim kuldim ikam taqdir menga hamma loyiq kurdim ikam ketar ekan sen hayotimga kelding iga mag'rur tutgan tik boshimni egding iga kuldim ikam armonlarim kuldim ikam taqdir menga hamma loyiq kurdim ikam ketar ekan sen hayotimga kelding iga mag'rur Kendik başımı egdim ya Küldüm iken armanlarım küldüm iken Tadbir denge kanlı layık durdum iken Muhabbetten saçlardı zarıç kullar Yollarımı yaratardın kara tüller Senge çöller kirek midi ısı kumlar Benim bağım seni kəpik kıldım ikən Ketkənimdə yürək birəm ortan diyə Bücün baklı vaxt kes aldım geçər diyə Oyləməzsin bir gün mindən keçər diyə Hayallarım hatır cəmlik kıldım ikən Küldüm ikən armanlarım küldüm ikən Tadbir min gəğamlı layıq gördüm ikən Ciddiyroq bir sabab bormi? Firoq bizning ayriliqqa shunchalar zormi? Fuallarim zor yig'latur mungli torni. Arman bizga yo hakamlik qildim ikan. Olis yo'llar, olis yo'llar, olis bakan. Izlaringni sog'indim yar qadrdan. Yarim ko'nglim unutmaydi bil hech qachon. Sen eslemey hatıran kent verdim iken Küldüm iken armanlarım küldüm iken Tadbir menge kanlı layık gördüm iken
yaxshi o'tiribsiz, Makajon. Mana siz yaxshi ko'rgan uzumlardan yuvib keldim. Oling. Lola, sen bilan bir masalada gaplashib olmoqchi edim. Nima haqda, Kajon? Bemalol gapiravering. Bugun yonimga Umid keluvdi. Umid bilan munosabatinglar jiddiymi? Siz bilan o'zi shu masalada gaplashaman deb yurgandim. Men bugun Umidga nima deyishni bilmadim. Unga ishonasanmi? Munosabatinglar jiddiymi? Ha, Kajon, munosabatimiz jiddiy. Menga bo'lgan munosabatlari haqiqiy. Men hech qanaqa yolg'on sezmadim. Agar baxtli bo'lishingga ishonsang, kelajagingni umid bilan ko'ra olsang, men roziman. Baxtli bo'l. Rahmat, Akajon. Tushunganingiz uchun rahmat. Mayli. Baxtli bo'lgin, singlim. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Akamnikidaman. Obbo, yana akangnikidamisan? Bo'ldi, yetar endi shunchasi. Uydamisiz? Yo'q, ishdaman. Siz yo'q bo'lsangiz, men to'rt devor ichida nima qilaman? Obbo, men urushga ketganim yo'q, ishdaman. Bugun bo'lmasa ertaga boraman uyga. Axir ishim shunaqa ko'p bilasan-u. Nega boshqa doktorlarda unaqa emas? Shuni tushuntiringchi menga. Unda kasbingizni o'zgartiring. Men hozir bir muhim operatsiyaga tayyorlanyapman. Shuning uchun men asabim buzmagansiz hozir. Shu operatsiya muvaffaqiyatli o'tsa, o'zim uchun ham, boshqalar uchun ham ko'p narsani isbotlagan bo'laman. Voy, yana qanaqa operatsiya? Uyga borganda tushuntiraman. Sen bugun uyga qayt. Ha, aka, tinchlikmi? Kim bilan yozishyapsiz? O'zim. O'sha qiz bilanmi? Qaysi qiz? O'sha. Kasal qizda. Adashmasam, yuragi kasal. Darrov qayoqdan eshita qolding? Bugun kuyovingizdan gaplashgandim. Hayotda o'zingni tengini topdingmi? Baxtli qilishga harakat qilgin, tushundingmi? Yig'lab yurolmasdan. Bir-birlaringni qadrlaringga yetlaring. Hayot o'tadi, ketadi. Lekin baxtli bo'lish oson emas. Bolalaring katta bo'lyapti. Ertaga bolalaringni oldida urushib yurolmaysan-u. Munosabatlaringizni joyiga tushirib olinglar. Hali yoshsizlar. Yoshlik o'tadi, ketadi. Baxtli bo'lish oson emas. Bolalaring katta bo'lyapti. Ertaga bolalaringni oldida urushib yurolmaysan-u.
Umidjon sizni chaqirishimdan maqsad korxonani oqsayotgan bo'limlariga islohotlar o'tkazibsiz. Ilhom aka, buning uchun sizdan uzr so'rayman. Vakolatimga kirmasa ham boshqa bo'limlar faoliyatiga aralashishimga to'g'ri keldi. Chunki ularning kamchiliklari bizni bo'limga ham juda ham ta'sir ko'rsatyapti. To'g'ri. Ular shikoyat qilishlari mumkin. Men tajribamdan kelib chiqib to'g'ri ish qildim. İşimi yaxshi ko'raman. Qo'l ostimdagilar ham mendan mamnun bo'lsa deyman. Ha. Siz avval ishlagan korxonangiz bankrot bo'lganidan xabaringiz bormi? Yo'q. Nimaga bankrot bo'ladi? U yerning egasida hech qachon pulda muammo bo'lmagan. Kimdir biznes g'irromlikdan iborat deb o'ylaydi. G'irrom bilan ish boshlab, g'irrom bilan davom etadi. Oqibatda baribir yutqazadi. Chunki biznes bu kasb emas. Bu hayot tarzi. Hayot esa g'irromlikni kechirmaydi. Nahotki shunaqa katta firma ketdi. Ishonish qiyin. Qancha odam ishlardi ya? Shuncha odam ishsiz qolarkanda. U odam qamalib, mol-mulki musodara qilindi. Korxonasini davlat auksionga qo'ydi. Men sotib oldim shu korxonani. U yerni ishlarga qayg'irayotgan bo'lsangiz, shu korxonaga boshchilik qilasiz. Sizni o'sha kompaniyaga rahbar etib tayinlayman. Ha, bu esa suyunchisiga. Ilhom aka, nima bu? Oling, oling. Rahbar odamni o'z mashinasi bo'lgani yaxshida baribir. Yaxshi, lekin menga hali erta emasmi? Yaxshi ishlagan odamni rag'batlantirish yaxshida. Tenga shu kerak bo'lyaptimi? Nima qilish kerak? Uy olamiz, mashina olamiz, pul yig'amiz, yemaymiz, ichmaymiz, to'playmiz, shunaqami? Bor imkoniyatdan foydalanmaslik kerakmi? Sen meni ko'chada yurishimni o'ylayapsanmi? O'z kuchim bilan erishib. Seni otang hech vaqosi qolib ketgandan keyinmi? Yerga tushib qolding-da. Endi kelib kechirim so'raysan. Hech qachon senga ishonmayman. Unaqa demay. Iltimos. Meni kechiring. O'shanda xato gapirib dilingizni qo'ydim. Men sizni sevaman. Siz yaşamasa kim? Seva, endi foydasi yo'q. Bir marta kechib ketgan odam yana kechib ketaveradi. Yana qayta shu ishni qilaveradi, qilaveradi. Yo'q, hech qachon sizdan kechmaganman. Faqat o'shani xato o'ylagan ekanman. Hamma xatolarimni tushunib yetdim. Agar sevimli otajoning qamalmaganda, bu gaplarni hech qachon aytmagan bo'larding. Men senga hech qachon ishona olmayman. Men seni unutib bo'lganman. Boshqasiga uylanyapman. Iltimos. Unday demang. Iltimos. Meni kechiring. Iltimos. Iltimos, meni kechiring.
Sizsiz yaşamayman. Keçireyim yine. İltimas. Gepirme. İltimas. Hiç kaçan yanınızda kaçıp kimiman degeninde bir gün gelip tiz çökesen de kendim. Hiç kaçan sizge tiz çökmeyman degendim. Men seni sevgenim için hayatımı hatke koyganımda sen beni taşlap ketgandin. Buna kadar mı? Özümde hatırlarım için keçirip sorayım ben. İltimas, fakat beni keçireyim. Keçireyim yine. İltimas, bayanı keçireyim yine. Keçirip sorgandan ko'ra keçirip sorashga arziydigan ish qilmagan yaxshi. Men bilmay qoldim, men adashdim. Men xato qildim, nima qilay? Iltimos. Humoyun aka, meni kechiring. Men sizni sevaman. Nima uchun senga yana ishonishim kerak? Qo'limni qo'yib yubor. Yolvaraman. Sen meni aldading. Yo'q, yo'q. İltimos, meni kechiring. İltimos. Endi kech. Yaxshi qol. Unaqa mehmon aka, tashab ketmang. Hamma shartlaringizga roziman. Hammasi uchun. Boshim devor deb ko'zim ochildi. Fakat İltimos, beni kechiring. İltimos. Qo'yib yubor, qo'yib yubor. Humoyniki. Nima uchun misiz? İltimos. Hapsizlandim. Qo'y var. Qo'y var, xiyonat qilganim yo'q. Sen nima xohlagan ishni qilaman deb o'ylamading? Bo'g'ib o'ldirib qo'yaman, tushundingmi? U aldamagan. Bular hammasi tuhmat. Qo'y vordaring meni. Kim aytdi tuhmat deb? Singlim o'z ko'zi bilan ko'rgan. Yaxshilab so'ralaring. Ey, menga qara, gapi. Qo'y var. Bo'ldi. Bo'ldi. O'zlaring bu narsa qilmadi. Bekit. Urune. Koy var. Ron sinisiga xiyonat qilish shunaqa bo'ladi. Bir kishir saqmaganman. Nega shomisan? Ham meni o'ldiraman. To'xtalaring! Men seni hozir singlim bilan tanishtirib qo'yaman, xo'pmi? Necha kundan beri xola jonimga qo'ymayapti. Qachon tanishtirasiz, qachon tanishtirasiz deb. Kep qolsa kerak o'zi. Ana o'zi. Uzr kuttirib qo'ydim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, hammasi joyida. Yaxshimisizlar? Bizni tanishtirmaysizmi? Mohira bu Lora, keneyin bo'ladi, bo'lajak. Tanishganimdan xursandman. Men bularni taniyman. Qayerdan taniysan?
Men uyga urushib kelgan kunim kiyovingiz oldidagi qiz shu bo'ladi. Shu qizmi? Aniqmi? Albatta. Siz Javlon akaning turmush o'rtoqlarimisiz? Ha. Sen Javlon bilan nima qilib yuribsan? Juda ham baxtli ayol ekansiz. Javlon aka juda ham yaxshi insonlar. Kasal bo'lgan paytimda meni davolaganlar. Eshitdingmi? Sen bo'lsa uni rashk qilib yuribsan. Shubhalana. Uzr, men noto'g'ri tushunibman. Doim shunaqa noto'g'ri tushunib yurasan. Qo'yginda, u narsalarni xayolingdan chiqarib, ering bilan yarashib olgan, xo'pmi? Xo'p. O'zi sevgan inson rashk qiladi. Ayniqsa ayol kishi. Sizni tushunaman. Rahmat. Ana, yana ham yaxshi bo'ldi. Endi ko'ngling to'q bo'ladi. Yuringlar, biror joyda o'tiramiz. Xo'p, yuring. Xo'p, qani yuringlar. Endi bemalol aylangani boramiz. Ish bilan. Rostdanmi? Ulgura olmagandik. Ishxonamizdan bir oyga ta'til oldim. Voy, zo'r bo'pti-yu. Uncha yaxshi.